Ey dadasi, kim esmisiz ham ey? Hozir, mana. Pishdim ovqat, hozir boryapman mana. Hozir. 1 minut. Oh, oshmi? Bitta tualetga kirib chiqay hozir. Voy, tualet suvi ketmayapti. 6 sekund. 1 minut. Hozir. Bu kishiniki nuqul ovqat payt tutadi. Hozir. 1 minut, 1 minut. Dada, qornimiz ochqab ketdi, kelasizmi? O'l, o'lib ket murdashev. Uzr. Hozir. Fuh, qo'y hidi bo'pti. Popalarimni almashtirib chiqay. 1 minut, hozir. Ina, hozirchilikda o'laman.